في القلب شعاع يهديني، نور الإيمان سرى فيني وبذكرك يا ربي أرقى. Aziz birodarlarim, biz videolarni o'zbek tiliga tarjima qilishda bir qancha xarajatlarga duch kelmoqdamiz. Agar ko'proq ma'ruzalar tarjima qilinishini va o'zbek auditoriyasiga yetkazishimizni istasangiz, imkoningizdan kelib chiqib loyihalarimizni qo'llab-quvvatlash uchun quyidagi visa karta raqamlariga dunyoning turli burchaklaridan mablag' yuborishingiz mumkin. Bizni to'g'ri tushunasiz degan umiddamiz. Bismillah va alhamdulillah. Vassalatu vassalamu ala rasulillah. Sahih hadis. Rasul akram sallallohu alayhi va sallam bir kuni masjidda o'tirar edilar va ular bilan sahobalar ham bor edilar. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilarki: "Allohga qasamki, hozir masjidga kiradigan inson jannat ahlidandir" dedilar. Tasavvur qilinga, go'yoki siz ham o'sha majlisda o'tiribsiz va payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam Allohning nomi ila qasam ichib aytadilarki, "Masjidga kirib keladigan inson jannat ahlidandirlar" dedilar. Sahobalar bir-birlari bilan pichirlay boshladilar. Go'yoki kim ekan u deya hayratlanishib. Hatto ular Umar ibn Xattob yoki Abu Bakr radhiyallohu anhular yoki biror bir ulug' sahoba bo'lsa kerak deb o'ylashar edilar. Lekin masjidga kirgan kishining ismi biror bir hadisda keltirilmagan. Hattoki sahobalarning ko'pchiligi uni tanimagan inson edilar. Aslida bizlar shunday o'ylaymiz. Ya'ni katta odam bu katta amal. Uni qara yoki bu kishini qara deb. Vallohi, Alloh qilgan harakatlaringizga emas, balki yurak qalbingizga qarab baho beradi. Shu payt sahobalar bir-birlariga yuzlanishib hayron qoldilar. Bu kim bo'ldi ekan? Ya'ni masjidga kirgan kishini hech birisi taniy olmadilar. Ikkinchi kuni ham Rasululloh sallallohu alayhi va sallam yana masjiddagi majlisda Allohga qasamki, masjidga hozir kiradigan inson jannat ahlidandir deya xitob qildilar. 3 kun qator xuddi shunday voqea yuz berdi. Yana xuddi o'sha birinchi kuni masjidga kelgan kishi yana kirib keldilar. Sahobalarning biri dedilarki, "Vallohi bu insonni hattoki ismini ham bilmaymiz. Men Rasululloh oldilarida yursam-u, menga jannat xabari yo'q, lekin bu insonga shunday xushxabar" dedilar. Bilasizmi, o'sha sahobaning ismlari Abdulloh ibn Amr edilar. Kelinglar, sizlarga birozgina Abdulloh ibn Amr haqida qisqacha aytib beraman. Zero hikoyamni mohiyatini yaxshi tushunsangiz. Abdulloh o'sha, ya'ni bu inson kim, 3 marta jannat xushxabarini olgan inson kim ekanlar deb gapirgan sahoba edilar. Abdulloh Amr ibn Azning o'g'illari edilar. Amr ibn Az esa Misrni fath qilgan sahoba edilar. Tushunyapsizlarmi? Uning o'g'li Abdulloh Allohga ibodat qilishlikda tengi yo'q taqvodor va buyuk sahobalardan edilar. Sizga aytib beray qanday ekanligini. Rivoyatlarda keladiki, Abdulloh ibn Az va uning otasi o'rtalaridagi farq 11 yil bo'lgan. Ya'ni ota o'g'il oralaridagi yoshning farqi 11 yil bo'lgan. Bilasizlarmi, bu nimani anglatadi? Ya'ni Amr Abdullohni 11 yoshlarda ko'rganlar. Tasavvur qiling, mening 35 yoshli bo'ydoq og'am bor. Uylanish haqida o'ylayapsanmi desam, vallohi men hali juda yoshman deb javob beradi. Juda yosh? Birodarlar, 10 daqiqa muddat beringlar. 10 daqiqa iltimos. Aka-uka opa-singillarimiz 35 yoshda va hali ham turmush qurishmagan. Nimalar bo'lyapti axir? Vallohi birodarlar, men hayotiy fikr yuritaman. Men mantiqiy fikrlayman. Kimdir menga birodar, men 5 yoshdaman, hali uylanish uchun juda yoshman desa boshqa gap edi. Mayli, unuting. Yoshlar ko'p ekan bu yerda. Yo'qsa sizlarga qattiq gaplarim bor edi. Agar sizlar zimistonlikdan o'zingizni olib chiqmasangiz, sizlar katta zalolatda qolasizlar. Xullas, Abdulloh va uning otasi Amr ibn As oralaridagi farq 11 yil bo'lgan. Va Abdulloh bolalik chog'laridan tortib Allohga kecha-yu kunduz ibodat qilgan yosh bola edilar. Tasavvur qilinga, qanchalik Abdulloh xulqli, ilmli va taqvodor bo'lganliklari uchun uning otasi Amr ibn Az uni uylanishlikka buyurganlar.
Vau, qanday qilib? Men ota-onamdan uylanishimni talab qilsam, ular menga ruxsat berishmasa. Bugungi kunning teskarisi. Uning otasi Abdulloh iltimos, uylangin o'g'lim deya iltijo qilib so'raganlar. Ya'ni uning otasi o'g'lini uylanishga majbur qilganlar. Iltimos birodarim, sahih hadis tushunishingizni, tasavvur qilishingizni xohlardim. Abdulloh yosh o'g'lon hech qachon ayollarni ko'rmaganlar. Hech qachon haromga yurmaganlar. Bilasizlar, u Madinada yashaganlar. Barcha ayollar o'rangan edilar va uning otasi uni uylanishga majbur qildilar va uning to'yi kuni kechasi tasavvur qilinga biroz yosh bolasiz u. Oldingizda go'zal, o'ralgan liboslarda, oldingizda siz bilan ketishga tayyor juft halolingiz, u o'zining yosh umr yo'ldoshini kelishini poylab o'tiribdilar. U xufton namozdan qaytib kelsa-yu, yosh go'zal ayol uni uyda kutib tursa. Ular uyga keldilar va nima sodir bo'lishi mumkin? U kishi uyga keldilar-da. Kechiring, men 2 rakat namoz ado etib olsam, nima deysiz dedilar. Qaysi ayol yo'q dedilar. Albatta, xo'p deb javob berdilar. Men sizni kutib turaman, siz esa namoz o'qib oling dedilar. Uning to'yi kechasi. U kishi xonaga kirdilar-da. Allohu akbar deya 2 rakat namozni xuftondan to bomdodgacha ado etdilar. Va uning ayoli kutib o'tiribdilar. Ishonchim komilki, u bir necha bora uxlab ham olgandirlar. Shunda ayoli o'yladilarki, mayli, u bomdodni o'qib oldimga kelsa kerak. Abdulloh namozni tugatdilar-da, shu onda ayoli uni tabassum ila kutib turgan vaqtida oldilariga keldilar-da. Vallohi, meni af eting, bugun ro'zadorman, dedilar. Nima? 3 kun takror u ro'zador bo'ldilar. Kechalari ibodatda, kunduzlari esa ro'zador bo'ldilar. Shu asnoda o'z juft halolini bokira saqladilar. Amr ibn Az 3 kundan so'ng keldilar. Kelinlarini ziyorat qilishlikka keldilar va undan so'raganlarida Vallohi, siz uni mendan ko'ra yaxshi bilasiz, dedilar. 3 kundirki menga yaqinlashgani yo'q, dedilar. U kishini juda jahli chiqdi va o'g'lini olib to'g'ri Rasululloh huzurlariga bordilar. Yo Rasululloh, buni bir nima qiling va bu bola meni o'ldiradi, dedilar. Allohga qasamki, men buni sizlarga kayfiyatingizni ko'tarish uchun emas, balki Abdulloh ibn Amr qanday inson bo'lganliklarini aytish uchungina so'zlamoqdiman. Xullas, Abdulloh o'sha masjidda majlisda edilar va Rasululloh sallallohu alayhi va sallam o'sha insonni jannat ahlidan deya bashorat qilganlarida Abdulloh unga jannat xabari bor bo'ladi-yu, nega endi menga yo'q deya so'zlagan edilar. Shunday qilib Abdulloh o'sha inson oldilariga boradilar-da, yolg'ondek go'yo so'zlay boshladilar. Bilasizmi, men va otam oralarida shunaqa voqea bo'lgandi. Balkim uyingizda 3 kun tunashimga ruxsat berarsiz, deb so'radilar. Ya'ni Abdulloh o'sha kishi o'zi qilmayotgan qanday amali bor ekanligini bilgisi kelar edi. Unda u inson albatta mening mehmonim bo'ling, deya o'z huzurlariga chorladilar. Abdulloh aytadilarki, men uni go'yoki boy o'g'li kabi kuzatdim. Biz birga xufton o'qidik va uyga qaytdik. Va o'yladimki, u kishi tahajjudda tun bo'yi qoyim bo'ladi, deb. Ammo u uyga keldi-da, uxlashga yotdi va bomdod namozidan biroz oldinroq uyg'ondi. Tahajjud namozini o'qidi va so'ng esa bomdod namozini ado etdi. O'yladimki, uning uzrlik bir ishi bordir, deya xayol qildim. Yo'q, bunday bo'lmasa kerak. Abdulloh aytadilarki, men u kishini obdon kuzatdim. U kecha suvuqlar va bomdod namozi vaqtidan biroz vaqt oldinroq uyg'onar va tahajjud namozi o'qir edilar. Biz birga bomdod namoziga chiqdik. Men o'yladimki, u 100% ro'zador bo'lsa kerak, deb o'yladim. Ammo u meni nonushta qilmoqlikka chaqirdi va biz birga taomlandik. Bu nimasi, deya ajablandim. U takror 3 kun shunday tarzda o'tkazdi. Ya'ni roza tutmadi, ochiqcha ibodatlar ham qilmadi. Faqatgina namoz normalarini ado etar edi xolos. Abdulloh 3 kundan so'ng bag'rini tirnay boshladilar-da, u kishini oldilariga chorlab, "Eshting, birodar, vallohi otam bilan hech qanday voqea sodir bo'lmagan. Men sizni qandaydir o'zgacha amal yoki ibodat qilishingizni kutgan edim, ammo men hech qanday g'ayrioddiy amal ko'rmadim", dedilar. Shunda u kishi, "Vallohi Abdulloh, bu meni har kungi amalimdir va men sizdan hech nimani yashirmadim", dedilar.
ishonchingiz komilmi, boshqa amalingiz yo'qmi deb so'radilar. Allohga qasamki, yo'q deb javob berdilar. Unday bo'lsa rahmat sizga. Mehmon qilganingiz uchun minnatdorman dedilar-da, narsalarini yig'ishtirib keta boshladilar. Abdulloh ketayotgan paytda u kishi bir narsani eslab qoldilar-da, "Ey Abdulloh, men bir narsani unutibman" dedilar. Abdulloh, "Iltimos, menga ayting, u nima amal?" dedilar. Ular aytdilar-ki, "Iltimos, eshiting. Har bir kecha uxlash uchun boshimni yostig'imga qo'yar ekanman. Men dunyodagi barcha musulmonlarni kechirib yuboraman" dedilar. Abdulloh dedilar-ki, "Mana bu amalingiz sizni batahiq jannatiylardan qilmishdir" dedilar. Bugungi kunda biz katta ismlarga ega sahobalarni yoqtiramiz. Albatta, ular buyuk sahobalardir. Ammo lekin Abu Damdamdek sahobalar haqida nima deysiz? Sahih hadisda keladiki, Allohning rasuli sahobalardan hadiya, sadaqa yig'ayotgan edilar. Shunda sahobalar o'rinlaridan turishib, "Ya Rasululloh, mana buncha tillo, ya Rasululloh, shuncha bosh" deya va hokazolar. Abu Damdam radhiyallohu anhu esa juda ham g'arib, kambag'al edilar va uning berishga hech vaqosi yo'q edi va juda xijolat chekdilar va shunda u Alloh va o'zi o'rtasida qasamiyot qilib, "Ya Alloh, ushbu kun men o'zimni, jonimni, yuragimni, hayotimni musulmonlar uchun bag'ishlay etdim" dedilar. Ertasi tongda Rasululloh sahobalarni jamlab so'radilar-ki, "Sizlardan kimdir jonini, yuragini, qalbini Alloh yo'lida bag'ishida qildi? Kimdir Alloh va o'zi o'rtasida sadoqat berdi?" deb so'radilar. "Kim u?" Abu Damdam juda xijolat bo'ldilar. Rasululloh yana qayta so'raganlardan so'nggina Abu Damdam, "Yo Rasululloh, men shunday qilgandim" dedilar. Va Rasululloh aytdilar-ki, "Allohga qasamki, Alloh sening hadiyangni, sening sadaqangni qabul qildi" dedilar. Qani shunday jihatlarimiz? Qani shu jihatlar, birodarlar? Allohning habibi shundan keyin qachonki sahobalar oralarida nizolar chiqsa, bahslashib qolishganlarida Rasululloh, "Nega Abu Damdamdek bo'la olmaysizlar?" der edilar. Ha, menga bularni aytmang, birodar. Aytmang. Yakunlashimga ruxsat eting, 2 daqiqam qolibdi. Men sizlarga kechirimlilik bo'lishlik bu iymondandir dedim. Shunday emasmi? Siz o'ylashingiz mumkin, bu inson bilan oramizda tortishuvlar bo'lgan. Jin ursin, mayli, Alloh ularga kifoya qilsin, Alloh ularni yo'q qilsin. Men tinchgina yuraveraman dersiz. Va ko'pchiligimiz o'ylaymizki, menga bu inson hayotimda kerak emas. Men o'zimning ishlarim bilan band bo'lay, vallohi sizlarga aytar gapim bor. Agar siz biror kimsa bilan janjallashsam, urushsam u va men o'zim yo'limda va u ham o'z yo'lida davom etsa-yu, agar siz men tinchgina haj qilay, bir necha bora umra amalimni ado etay, chiroyli soqol o'stiray yoki chiroyli kiyim kiyay va o'sha inson bilan bo'lgan janjal shunchaki bo'lgan deb parvo qilmay yurgan bo'lsangiz, u holda sizga aytar gapim bor. Sahih hadis. Iltimos tinglang. Allohning rasuli sallallohu alayhi vasallam aytdilar-ki, har payshanba kuni sizning haftalik qilgan amallaringiz jamlanadi va Alloh huzuriga yetkaziladi va Alloh barcha gunohlarimizni kechirib yuboradi. Illo bir-birlaringiz oralaringizdagi gina qudratlardan tashqari. Menga qanday muammo bilan kelasiz, farqi yo'q. Sizning akangiz yoki ukangiz, balkim singlingiz yoki opangiz bilan muammoingiz, balkim boshqa birovlar bilan tortishuvingiz bordir va siz ko'p vaqtlardan beri u insonlar bilan so'zlashmaysiz u, ammo lekin Qur'on o'qiysiz, har yili haj safarini amalga oshirasiz. Vallohi siz tufayli minglagan birodarlar islomga kirishgan bo'lsa ham, ammo lekin o'sha kundan boshlab qilingan har bir amalingiz Alloh huzurida katta bir nol kabidir. Yigitlar, men bu mavzuni juda yoqtiraman. Chunki eng tubigacha kirib boraman. O'ylamang, agar chiroyli soqol o'stirib olib, uzun ko'ylak kiyib, qorin solib, haqiqiy namunali mu'min kabi yursam bo'ldi deya. Islom haq dindir, birodar. Islom o'sha g'ururni, manmanlikni, nafsni sindiradi va siz hech kimligingizni tushunib yetasiz. Barcha maqtov va ulug'liklar, barcha manmanlik va baland g'ururlik, barcha buyuk darajalar faqatgina Allohga xosligini tushunib yetsangizgina bas. Siz unga yetaklovchi yo'lda bo'lasiz.
Birodarlar, mening vaqtim tugab boryapti. Bir-birlaringizni kechiring. Bir-birlaringizga rahim shafqatli bo'ling. Zero yuqoridagi arshdagi Robbimiz ham bizga shafqat rahim qilsa. Amin.